692 sotildimi? Sotiladimi? Nomer telefon. 93lik. Aytib, 145 33 34, yili necha? 14. Пробег imiz mexanika 245 ming yurgan, monitorlari bor. 700 7200 kami bor. 7200 sunnatiga o'tib berishar ekan. Charchamanglar. Go'yimiz. 859 sotildimi? Sotiladimi? Nomer telefon. 90lik 531 9101. Yili necha? 30% краска, 2000 ga beramiz. 2000 ga beriladi. 2001 yil, 30% краска si bor ekan. Trekkerimiz chiqyapti. 12 ta o'tkazamiz. 317, assalomu alaykum. Sotildimi? Sotiladimi? Nomer telefon 99 237 70 37. Yili necha buni? 2019. Краска miz toza. Qancha deyapsiz, aka? 11 ming. Sotildimi, aka, Spark? Barakasini bersin. Hoji tog'a, sotildimi? Sotamiz. Nomer telefon 91lik 91lik 47 047 76 00. 76 00. Yili necha? 2011. Краска miz 20 30%. 20 30%. Qancha so'rayapsiz? Oldi orqasi butun. Aha. Yurgani 310 ming. 310 ming. 4 mingga, 4 mingga beramiz. Mexanika. 3 paytda обезкон. ABS, konditsioner, 3 pozitsiya ekan. Mashina ko'payib ketdi, mashinalar qo'yib yuboramiz. 389. Alloh saqlasin. Yerlik oldi garajda turibdi. 009. Assalomu alaykum. Sotildimi, aka? Sotiladimi? Nomer telefon. Aha. 77lik 388 0087. Qattiki mashina? Marg'ilonlik. Yili necha? Краска miz? Пятно si bor. Mexanika? Mexanika. Qancha so'rayapsiz? 6200 bo'lishi ekan. 533 sotildimi? Sotildi, aka. Yili necha? 18. Qanchaga baraka bo'ldi? 7050 dollar ekan. 7000 ga 50 dollar kam ekan bunisi. Assalomu alaykum. 110 sotildimi? Sotiladimi? Nomer telefon 130 91 61 51. Yili necha buni? 19. Qancha so'rayapsiz? 9000 dan o'tib berishadi. Краска miz qanaqa? Mexanika. Краска si toza, 19 mingdan tushib berishar ekan. Mayli, barakasini bersin. Sotildimi, tog'a? 140. 121. To'xtashmayapti. 013, assalomu alaykum. Sotildimi? Sotildi, aka. Qanchaga, aka? 6800 ga, 2015. 2015 6800. Краска si toza. 2015 6800 ga baraka bo'libdi. Damasimiz chiqyapti. 329, assalomu alaykum. Sotildimi, aka? Yo'q. Sotiladimi? Nomer telefon 99 403 98 45. Yili nechi? 22 toza, 67 ming yurgan, Qancha so'rayapsiz? 55 so'rayapti. 55 so'rashyapti ekan, sotilar ekan, nomerlarni qoldiramiz. O, hozir man o'chirib bo'lib ketdi, aka. O'zlariga bir qo'l minilgan, краска miz пятно si bor deyishdi bitta ikkita joyida, aniq точно esimda yo'q. Buni yili nechi bilmadim. 2014 yil Nexia bir qo'l minilgan. Holati yaxshi holatda. Oltiariqni mashinasi. Butun mashina, urilmagan, surilmagan. 4800 narx so'rashyapti. 4800 narx so'rashyapti. Mashinani holati yaxshi holat. Yaxshi odamlarni mashinasi. Olgan odam baraka topar ekan. Xudo xohlasa. Metan 100 talik metani bor. Konditsionerga remen qo'yib ishlataverasiz ekan. Remeniga расход i bor ekan konditsionerda. X2 kimdan ekan? Assalomu alaykum. Sonus lyuks konditsioner. Salom, holatlari yaxshi holatda. Yili necha buni? 15 ga 16. Kraskamiz qayerda bor? Tozami kraskasi? Ballonlaringiz yangi ekan. Bizdan ko'ra. Qancha so'rayapsiz bunga? 6000dan. 6000 dan tushib beramiz. 6000 kam. Motor holatlari. Kimdan aka? Assalomu alaykum. Aka, mashina sizdami? Assalomu alaykum. Yili necha buni? 13. Buni holati 2013-yil. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Charchamasdan. Salom, holatlari 251 ming yurgan. Bo'lsa, qancha so'rayapsiz aka bunga? Kraskamiz almashmagan, faqat kraska bor. Kapot qanotda kraska bor. Bozor so'radimi? So'ragan yo'q. Qattiki bu mashina aka? Shaharniki. Farg'ona shahri. Mashina holati. Video registratorimiz ishlaydimi? Ishlasa kerak, a? Yaxshi. Mokri Nexi qancha ekan aka? Yili necha? 14. Kraskasi qanaqa aka? Nima deysiz? Tomni o'zida bor. Ballonlari yaxshi holatda ekan. Probegi qanaqa bular aka? 210 ming yurgan probegda. Chicha joyga sepib qo'yilgan ekan. Zapaskamiz bor. Ballonimiz 100 talik, a? 100 talik temir metal. Qancha deyapsiz aka? 4300 dan tushib beramiz. Bozor so'radim aka. Qancha so'radi? Ketyapti aka. 38 so'radim. 38 so'radim. Charchamang aka, bozoringizni bersin. Qattiki bu mashina aka? Olagandagi. Bog'liq. Xohlagan gen, davernis. Qizlariga 75 Surxondaryo partiyalar bu. 290. Hormay, assalomu alaykum. Buni yili necha? 2007. Damas Labo bo'lgan yo Labo'da o'zimi? Qancha so'rayapsiz buni? 4200. Bort ko'tarilmaydi, a? Holati yaxshi holat degan 4200 ga Damas Labo bo'lgan ekan. Salon holatlarimiz yaxshi holatda. Shular chiroyli. Surxondaryo partiya ekan u. Qiziqqanlarga. Ularga mana yana Labo. Bort ko'tarilar ekan buni. 590 nomerda. Hormanglar, assalomu alaykum. Bu Damas Labo bo'lganmi? Yo'q, Labo'da o'zimi? Damas Labo bo'lgan ekan. Qancha so'rayapsizlar? 5300. Bozor so'radimi aka? 4800. Balon holatlari yaxshi hozir. Chiroyli qilib qo'yishgan ekan mashinani. Benzinda yurar ekan, a? Benzinda yurar ekan. Holati yaxshi, holati. Qattiga u mashina. Краска miz endi bordir, ha, bor, ha. Краска si bo'lgan. Мост da ovoz yo'q, eshitilma yo'q. Yili nechi uni? 2012. 2012 yildami? Lariga 165. Nexia kimdan aka? Sizdan? Yili nechi buni aka? 2013. Konditsioner, без konditsioner. Тонировка ruxsatnomasi bormi? ГАИ gacha тонировка ruxsatnomasi bor. ГАИ gacha yana bor ekan deb o'ylamanglar, ГАИ gacha xolos ekan. Пробег imiz qanaqa aka? 350 dan. 350 dan. Balonimiz 100 talik yo metan balon? 100 talik? 100 talik metan baloni bor. To'rtta balon yangidagi o'xshaydi. Salon holatlari yaxshi. Siz minasiz ekan. Yili 2013 ekan aka. Краска si qanaqa aka? 30-40% краска si bor. Qancha deyapsiz aka? 3500 dan o'tib berasiz. Bozor so'radimi aka? Ha, so'rashyapti. Bankdan so'rashyapti. Bankdan. Qancha puli bilan kelishsin aka? Lariga 600 nomerda Malibu. Bu kimdan aka Malibu aka? Yili nechi buni? Mexanik ekan, a? 2012. Mexanika. Metanimiz, metanmi, propanmi? Metan nechtalik? Bor. Holati yaxshi. Краска miz qanaqa? 25% краска si bor. Balon holatlari yaxshi holatda. Qancha so'rayapsiz bunga aka? 9000 kami bor. Bozor so'radimi aka? So'rashdi, 8000 qilishdi, bermadi. 8000 qilishibdi, berishmabdi. Jicha qo'ysalaring berib yuborishadi. Malibu ishqibozlariga. Bu Malibu legenda.